E'tibor va rag'bat insonni yangi marralar sari yetaklaydi. Shu maqsadda Osiyo xalqaro universitetida 2023-2024 o'quv yilida samarali faoliyat olib borgan professor, o'qituvchilar, mutaxassis va talabalarni taqdirlash marosimi tashkil etildi. Yil davomida qilingan ishlar sarhisobi, turli yo'nalishlarda qo'lga kiritilgan yutuqlar va tadbir tafsilotlariga muxbirimiz batafsil to'xtaladi. Osiyo xalqaro universiteti raqobatbardosh, jadal rivojlanib borayotgan zamonaviy va sifatli ta'lim berib kelayotgan maskanlardan biri. Oliy o'quv yurtida 27 xil turdagi yo'nalishda jami 25 mingdan ortiq talabalar tahsil olib kelishmoqda. Yil davomida fidoiy mas'uliyat bilan mehnat qilib ta'lim berib kelayotgan professor-o'qituvchilar bugun turli nominatsiyalar bo'yicha pul mukofoti bilan taqdirlandilar. Osiyo xalqaro universiteti yil o'qituvchisi 2024 taqdirlash marosimi uchun o'z budjetidan 250 million so'm miqdorda pul ajratdi. Tadbir ishtirokchilarining quvonchi cheksiz. 2023-2024 yil o'quv yili davomida o'z mehnatini, bilimini, ko'nikma malakalarini ayamasdan yosh avlodni tarbiyalashga sarflagan o'qituvchilarimizni, professor murabbiylarimizni taqdirlash marosimi davom etyapti. Biz professor o'qituvchilar jamoasi bundan keyin ham kuch, shijoat va g'ayratimizni jamiyatimizning ishonchi bo'lgan, jamiyatimizning ertangi kuni bo'lgan, yurtimizning kelajagi bo'lgan yosh avlodni o'qitishda, tarbiyalashda safarbar qilamiz deb o'ylayman. Taqdirlash davomida eng talabchan, eng yaxshi ustoz, ta'lim fidoiylari va turli yo'nalishlarda taqdirlangan fan o'qituvchilari esdalik sovg'alari bilan ham taqdirlanishdi. Yil o'qituvchisi nominatsiyasi bo'yicha ustozlarimiz g'oliblikni qo'lga kiritmoqdalar. Shulardan orasida men ham o'z nomzodim sifatida ko'rsatilganman. Biz shu o'quv yili davomida ixtiyorli talabalarimiz bilan turli xil konferensiya, seminarlarda ishtirok etdik. Juda ham yaxshi o'rinlarni egalladik. Talabalarimiz fan olimpiadalariga qatnashmoqdalar. Bu juda ham yuksak motivatsiya bo'lib hisoblanadi. Kelasi o'quv yilda ham, kelasi faoliyatimizda ham talabalarimizga yana ham yaxshi sifatli ta'lim berishimizda bizni undaydi. Shuningdek, Osiyo xalqaro universiteti rahbariyati tomonidan kelajak avlodga ta'lim va tarbiya berishdek sharafli, ammo mashaqqatli mehnati ortidan e'tirof etilayotgan ustozlarga tashakkurlar aytildi. Professor o'qituvchilarga ko'rsatilgan bu kabi e'tibor va e'tiroflar albatta ularning kelgusi ish faoliyatlarida o'zining ijobiy samarasini ko'rsatadi. Ularni yanada yaxshiroq ishlashga undaydi. Ma'lumot o'rnida Osiyo xalqaro universiteti innovatsion ta'lim dargohi bo'lib, bu yerda talabalar 20 ta bakalavr, 7 ta magistratura yo'nalishida tahsil olishlari mumkin. Ushbu oliy ta'lim dargohida endilikda klinik ordinatura bosqichi ham mavjud.